Endi esa ko'ramiz amerikalik abituriyentning rejalari. Xo'sh, men Garvard o'qishiga kirib, dunyodagi eng katta biznesmen bo'laman. Mabodo kirolmasangiz-chi? Kiraman, chunki men tayyorlanganman. Rossiyalik abituriyentning rejalari. Men Oksfordga kiraman, chunki bilimimga ishonaman. Men kiraman. Mabodo kirolmasangiz-chi? Men kiraman. Ana endi esa o'zimizning chapani o'zbek yigitini rejalari. Ha, endi avvalo tavakkal. Ha, selxodga topshirdik, avtodorojniy bilan politexga ham topshirdik. Uchtasiga topshirsa bo'lar ekan, ey. Ha, bitta tovuq so'yib qon chiqarib yuborsak, kontraktga bo'lsa ham o'qiymiz aka. Mabodo kirolmasangiz-chi? Mabodo kirolmasak, hujjatlarni hammasini to'g'rilab, to'g'ri Rossiyaga ketamiz. Rossiyadan pulni qilib kelib, bitta Sparkni olib taksichani bosamiz aka.